Bugun Toshkent mahallalari tubdan o'zgardi. Zamonaviy, chiroyli uylar, ravon ko'chalar, osmonopar binolar. Adashib boshqa Toshkentga kelib qoldim shekilli deb o'ylaydi. Bundan 21 yil avval poytaxtga tashrif buyurgan mehmon ham. Shahrimiz, mahallalarimiz o'zgargach, tabiiyki, odamlarimiz ham o'zgardi. Shu bois, avvallari mahallalarda bo'ladigan duv-duv gaplar o'rniga endi shov-shuv bo'ladigan gaplar ko'paydi. Bu mahallada har kun bir bor, mahallada shov-shuvga. Sir degani sir emas, zinhor, mahallada shov-shuvga. Ey mahallada shov-shuvga, mahallada shov-shuvga. Ey mahallada shov-shuvga, mahallada shov-shuvga. Shov-shuvga, har bir uy har ko'chasida, mahallada shov-shuvga. Mahallada shov-shuvga, mahallada shov-shuvga. Ey mahallada shov-shuvga, mahallada shov-shuvga. Xo'sh, aytganimni qildingmi borib? Bu chehraga shirinlik olib berdingmi? Oberdim oyi, aytgan hamma narsangizni oldim. Lekin qilayotgan harakatlarimni foydasi yo'q o'xshaydi oyi. Nimaga? Mehmonlarni oldida men hech qaysilarni yaxshi ko'rmayman desa bo'ladimi? Nima? Sevganim bor dedimi? Unaqa demadi-ku, lekin hech qaysilarda ko'nglim yo'q deganday qildi. Unaqa degan bo'lsa yaxshi bo'pti. Yaxshi bo'pti. Hammani oldida men Botir akamni sevaman dermidi endi? Qiz bolada uyaladi. Oyi, nega aynan meni yoqtiradi deb o'ylaysiz? Mana masalan, adasining qarindoshlari u ham yomon bolaga o'xshamaydi. Ana Suroyya opaning o'g'li g'ayrat. Qo'y, yig'ishtir. O'rgildim. Suroyya opaning o'g'li g'ayratdan kayfiyatimni tushirib, Surayyoning o'g'lini gapiradi. Bilib qo'y. U qiz ko'zimizning oldida katta bo'lgan. Uning ustiga oilasi ham yaxshi. Uylansak, faqat shu qizga uylanasan, tushundingmi? Tushundim, lekin Alo. Aha. Bo'pti. Hozir boraman. Onakina, keyin gaplashamiz. Ishga borishim kerak, chaqirib qolishdi. Sen shunaqa keyin gaplashamiz. Ishga borishim kerak deb orqaga cho'zib yuraver. Shunaqa sen qizdan qurib qolasan, bilib qo'y. Qizdan qurib qolasan. Sangami? Bitta maslahatim. Shartta borgunim. Sizni sevaman deb ayt. Qana qilib? Voy, qana qilib bo'lmish. Şer qilib ayt. Şer qilib ayt. Ana, dadangam men bilan gaplasha olmasdan yoshligida. Sevgisini şer qilib aytgan. Yo'q. Qayon? Hozir esimda bor, aytib beraman. Ey Rano xon, Rano san o'zing. Sen qalbimga davosan o'zing. Mendek yigit xayolim olgan. Ey Rano xon, Barosan o'zing deb sevgisini qisqoq qilgan. Mayli oyi, gaplashamiz. Ha, yuraver, gaplashamiz deb qizdan qurib qolasan, bilib qo'y. Sherper yodlab olgin sana. Mahallada shov-shuvga, shov-shuv-shov-shuv-shov-shuvga. Mahallada shov-shuvga, shov-shuv-shov-shuv-shov-shuvga. Mahallada shov-shuvga, shov-shuvga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, enajon. Va alaykum assalom.
Ha, yaxshi o'tiribman. Qovun poyadagi qo'riqchida. A, qayoqqa otlan oldingiz? Ovulga ketyapsizmi? Ha, senlarga qolsa tezroq uyimga ketsam, ha? Yo'q. Naqa demang, Inajon. Axir siz ketsangiz biz xafa bo'lamiz, ha? Hech qayerga ketmaysiz, Inajonim, Inajon. Yaxshi keldingmi? Ha, kim qayoqqa ketyapti? Sen qayerga ketyapsiz? Ammajon? Unaqqa, endi kelganingizga 10 kun bo'ldi yo. Yo'q, men Boysunga-man. Men shu yerdagi Hosilajonni o'toviga ketyapman. Qaysi Hosilajonmi? Hosilajon. Janim, o'tov. Qanim, o'tov. Janim, o'tov. Qanim, o'tov. Sen qayda bo'lsang, o'tovman. Chiqmayman sendan, o'tov. Sen qayda bo'lsang, o'tovman. Chiqmayman sendan, o'tov. O'tov. Alo, Hosila Rahimani aytyaptilar, xonanda. Nima, sizni ular mehmondorlikka chaqirishdimi? Agar shunaqa bo'lsa, men sizni o'zim olib boraman. Nega sen olib borar ekansan? Hammamiz birga boramiz. Ha, anaqa. Ammajon, siz manzilini bilasizmi? Qayerga borish kerak o'zi? Qayerga borishni bilaman. Shunday chiqsak, ko'chaning narigi tomoni Hosilajonni o'tamiz. Yo'q. Ammajon, axir bu yer dasht emas-ku. Bu yerda baland-baland imoratlar bo'lsa, bu yer Toshkent bo'lsa, o'tovni qayerdan olamiz? Voy olayna. Endi nima qilaman? Shunday uzoq qishloqlardan kelib, Hosilajonni o'tovini ko'rmay ketamanmi? Yo, boramiz. Qani endi bilsak edi uni, bilsak albatta borardik. Voy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Isinamanmisiz? Yaxshi, yaxshi. Zettagina o'tiribsiz. O'tiribman. Yaxshi yuribsizmi? Tinchlikmi? Hammanglar shintoyga yig'ilib olibsizlar. Bironjaga ketmoqchimisizlar? Ha. Enam o'tovga ketyaptilar. O'tovga? Ha. Qishloqqami? Yo'q. Shu yerdagi o'tovga ketamiz, ha? Endi chechajon gap bunday. Bu yerda Hosilaxonnikidan boshqa hech kimda o'tov yo'q. Ana. Bu ham Hosilajonni tanib o'tiribdi. Azodaxon, siz Hosilaxonni taniysizmi? Ha, albatta taniyman. Ana, qayerda turishini, manzilini bilasizmi? Ha, nima edi? Iltimos sizdan, qo'shnijon, bir yaxshilik qiling. Hosilajonnikiga olib boring hammamni. Bo'lmasa, bularning ko'ngillari nozik, xafa bo'lib qoladilar. Bo'ldi. Hozir bir ish qilamiz. Oldin so'raylik-a, uni ham ish ko'pdi endi, uydami yo'qmi bilaylik. Qani hozir, mana. Ana Hosilaxon. Qani? Chaqiryapti. Hozir uyda ekan. Ana. Alo, Hosilaxon, assalomu alaykum. Ha, yaxshimisiz, aylana? Ha, rahmat. Uydamisiz? Mahalliga Ilhorobod mahallasidan. O'lanchi Xonzoda pes bo'laman, o'rgilay. Ha. Alo, Hosilajon qizim. Bu men. Boysundan kelgan chechang bo'laman. Hay, tanidim. Ta xudoga shukr. Hay, Hosilajon, sen shu yerda o'tov qurib qo'ygan ekansan. Shu o'tovinga borib bir piyola choy ichsak bo'lami, jigargina? Bo'lami? Barakalla qizim, hozir hammamiz boramiz biz. Hay, matoqingni ol. Ketdik. Hammamiz dediz, hammamiz boramiz. Men ham boraman. Ha, kiyim chiroylimi, kelin checha, checha gap bunday. Men hozir darro kiyimimni almashtirib olay, a? Bugun o'zim sizga boraman. Ha, bo'ldi. Tezroq chiqing. Tezroq kelinglar dedi, kelinglar dedi. Tezroq kiyining. Kutib o'tiraman dedi. Ha. Hozir kiyinib chiqadi-da. Alo. Sabr. Yaxshimisan? Va nima bo'ldi? Qaysi masala deysanmi? Balog'uga bormoqchi edik-ku. Bamma. Bo'pti, gaplashamiz. Voy. Qani dadasi? Yuring, ketdik. Xo'p. Meni tashlab kelib, keyin o'g'limiz kelguniga qadar bitta chiroyli qilib ovqat pishirib qo'ying, xo'pmi? Qani ketdik. O'zi, menga qara, Sultana. Ha. Qayoqqa ketyapsan?
Uxlab yotgan joyimdan ertalabdan uyg'otib ishim bor deysan. Qaqqatsam etmaysan. Hech bo'lmasam bugun yet, nima ishing bor o'zi? Ayvo. Anamcha so'rab qoldingiz, a? Ha, ishim bor degandan keyin ishim bor-da. Nima ko'chaga o'ynagani ketyapmanmi? A, borib mollarimni, pullarni yig'ishtirib kelishim kerak. A, mollar qanchalik tez sotilsa, shuncha yana molga ketaman. O'zi ilgari tuppa-tuzi ishlardingiz. Ana shu dugoningga qo'shilding-u, aynidan qolding. To'g'ri, dugoningga qo'shilib yaxshi pul topasan. Lekin hamma narsani ham pul bilan o'lchaydigan bo'lib qolding. Mana qara, saltanat. Yangi turmush qurgan paytlarimizni bir eslagina. Ishdan kelganimda shunaqangi chiroyli kayfiyatda kutib olardingki, buni ko'rib charcha olarman, esimdan chiqib ketardi. Keyin oldimga ovqat qo'yarding. Tayyorlagan taomlaring ham shunaqangi mazali bo'lardiki, dadam ham yaxshi ko'rardilar. Shu kelinimni qo'li shirin deb seni maqtardilar. Mana shu paytlar ham o'tdi ketdi. Shu dugoningga qo'shilganingdan biri yeganimiz lapsha makki. Gaplarni men menga gapiryapsiz? Nima, pul top kelishimizga yoqmay qoldimi? Yo'q, yoqmadi. Lekin ayolli fazilatlarini ham yo'qotmagin deyman-da. Ayolli fazilatimga nima qildi? Bilasanmi, ilgari menga shunaqa shirin gapirardingki, hatto erib ketardim. Keyin qomatlaring ham shunaqangi chiroyli ediki, mana umuman aqldan ozdirgan edi. Qarangki. Endi bo'lsa, hozir nima qildi qomatimga? Nima? Yoqmay qoldimmi? A? Yo'q, ishdami? Haliyam o'sha san onasi. Lekin ilgariga saltanatga uchta kelasan de. Ajab bo'pti, xo'p bo'pti. Semirib ketgan bo'lsam semiribman. Nima? Semiradigan odamchi suv ichsam semirib ketaveradi. A nima qilay semiz bo'lsam, a? Nima qilay? Mandacha bitta fikr bor. Buni yo'li oson-ku. Bilasanmi, haliga buni yo'lichi. Haliga san har kuni tushlikda 10-15 ta xotin bo'lib hali tabaka, hali shashlikka borish yig'ishtir. Undan ko'richi, zo'r fikr bor. Mana uyimizda to'g'risida maktab bor-a? Ana o'sha maktab stadioniga chiqib yugur. Sport bilan shug'ullan. O'shandachi, mana etdi deysan. Qomating ham, chiroying ham oldingi holatiga keladi. Mana hali qo'shnimiz Ra'no opa bor-u? O'zim ko'rdim. Har kuni ertalablari eri bilan birga stadionda yugurishyapti. Shunaqa de? Ha? Qizu. Hozir. Alo? Mapret? Ha, mamma. Menga qara. Bugun sal mazam yo'q-o. Shu haligi mollarni, pullarni yig'ishtirib hammasini o'zing uyimga kelib tashlab ketgan xummi? Ha, bugun bora olmayman. Anu narigi ulfatimga ham yetib qo'ygan. Bugun tabakaga bora olmayman, ha. Mazasi yo'q deb yetib qo'ygan. Ha, bo'pti, xo'p, kelishdik. Ha, uyda bo'laman. Xayr. Ana, to'ppa to'g'ri ish qildi. Xo'sh. Bo'lmasa qani dadasi ichkariga kiringlar. Kelamiz bir ovqat pishiringlar-ga. Haliga lekin bugun sal mazam yo'q, rostini aytsam. Shu o'zingiz bugunchalik ovqat pishib turasiz, xo'pmi? Hali yana ertalabki maktab stadiondagi yugurish masalasiga kelsak, Ra'no opa eri bilan yugurayotgan ekanmi? Ha? Eri bilan? Eri bilan? Demak, Ra'no opa eri bilan yugurayotgan bo'lsa, unda anam erim bilan yugurishim kerak ekan. Qandadasi. Ertaga bir ikkalamiz stadionni bir to'ldirib, bir yuguringlar, Hamma ko'rib qolmas qissini. Bo'pti qani, ichkariga kiring. Ovqat pishirasiz. Qani bo'ling. Yuring ichkariga. Voy. Hozir kiraman. Ahmoq. Tilimni qaqqa boylik.
Bundan ko'ra lapsha magi yegan ma'qul edi. Yozo ichkariga kiring. Ketyapman, onasi ketyapman. Assalomu alaykum. Keling Botir aka. Tinchlikmi? Shokir aka bilan kenayimgila kelishmadimi? Ha, kelishdi ular. Mahallaga chiqib ketishgandi. Biror ishingiz bormidi? Men senga dil bermadim. Dil o'rganib qoldi xolos. Ayriliqda yonmadim. Dil o'rtanib qoldi xolos. Balki bir kun menga ko'ngil qo'yarsan. Sizga-ya? Botir aka, sizga nima bo'lyapti? Nimaga to'satdan unaqa gaplarni gapiryapsiz? Ichimdagi gapni qachongacha bekitib yuraman? Iltimos, menga yerga te. Botir aka, dabdurustdan nimaga unaqa gaplarni gapiryapsiz? Gapirmasam bo'lmasdi. Qarasam atrofingda raqiblarim ko'payib ketyapti. Tez harakat qilmasam, seni ilib ketishlari mumkin. Alo. Ha. Nima? Rostdanmi? Hamma molni sotib oldilaringmi? Shoshma, shoshma. Men hozir boraman. Xo'p. Uzr. Bu biznes. Shoshilinch bormasam bo'lmaydi. Sen bilan yana dirlashamiz. Ko'rishguncha gulim. Mayli, sog' bo'ling. Tentak biznesmen. Mahallada shov-shuvga, mahallada shov-shuvga. Mahallada shov-shuvga, mahallada shov-shuvga. Bu odam gapiraveradi. Gapiga e'tibor berasanmi? Qo'y ukam, shu yoqmasang-chi, muzatga ich to'la muz qaymoqdi, demu? Oqib tushadi ukam. Yo'q, aka, bitta shartim bor. Xo'sh, mana bu odam mendan kechirim so'raydi, keyin o'ylab ko'rishim mumkin. Men. Bak, so'raydilar, so'raydilar, kechirim so'rasinlar. Zokir aka, aka, men uchun, aka. Voy, yetdizmi? Aka, 50 gram. Anaqa? Bo'ldi, aka, bo'ldi. So'z berasan? So'z beraman. So'z, ha? So'z, aka, bo'ldi. Voy, ukajonim, voy, mahallamizdagi eng zo'r elektrishchi-yu, bundan boshqa yo'q. Kechir. Kechir. Har kuni har xil gaplarda charchab ketdim. Ulug'bek aka, bo'pti, xo'p. Qanaqa shit qayerda? Ko'rsating. Shunda do'konning orqasi bo'ldi-ku. Xo'p. Shunda bu ko'rib bergan. O't, o't. Voy, lekin bunga gap yo'q, lekin. Voy, shunaqa zo'r ustaki. Hozir yomonlar turdingiz. Maqtashingizni qarang. Ishing bitguncha-chi. Eshakni ham tog'a degin degan. Qo'ysang-chi. Bo'pti. Bu oxirgisi bo'lsin. Xullas, do'konda aroq sotish mumkin emas. Mahmadan abomay ket. O'zi ishing mansiz bitmaydi-yu. Yana yomonlaganingni o'ylayman. O'tgan kuni uylarida chiroq o'chib qolib, ukajonim, uyimizda chiroq o'chib qoldi. Mahallada eng yaxshi elektrik sansan, kechga yaqin futbol bor. Ko'ra olmay qolaman, iltimos deganlari eslardan chiqib qoldi bu kishini. Kelasi safar uyingda chiroq o'chsin. Yoqib bo'lman. Senga nima dedim? Mana to'kirib oldi, ko'rdingmi? Yo'q, qara. Aytdim-ku, mana to'kirib dedim-ku. Nima bo'ldi bunga? Ey, to'kirdimi? Men senga aytdim, sal ertaroq aytganingda zo'r elektr tob berardim. Mana ahvoli. Mana ko'rdingmi, ustami bu? Agar biz bunaqa gaptalashib turaversak, buni ahvoli yomonlashib boryapti. Bu yordam qilinglar bunga. Ko'tar. Ko'tar, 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 ko'tar. Qayoqqa boramiz? Har holda qushxonaga emas edi. Shifoxonaga ko'tar. Xo'p. Xo'p. Bo'pti, bo'pti. Xo'p. Xo'sh. Muhayyo. Labay. Mahalla o'zimizning uyimiz, to'g'rimi? Uyimizni toza, ozoda, pokiza saqlashimiz kerak. Endi hozir bunda ish qilasiz. E'lon yozasizlar.
Her bitti koşaya ilerlerini yapışır çıkıyla. Hop mu? Şambali otkızamız. Kette koşalarını, yan atraflarını yaşlayıp tozalaşımız ki. Barnağın ketip, hamma işler uzun yokup gitti. Hamasını kışkı bilgürme yapma. Ama ne? Ben sizge karışı yapmam mı? Rahmat, rahmat. Yaşlı karışı yapsız. İşini başlayınsınız. Buran yenge gel çıkıp olsa, zımcıya ayıp olasın. Yani hamma işi uzun yokup gitti uğradı. Oyunu bege ona kadıysız. Kim ateke? Bana bu 5. uydan çıkan arıza. Kayıt defteri, kayıt defteriye kayıt namakı koyun derim. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Yaşı mısınız? Rahmet, rahmet, rahmet. Hizmet. Şu... Biz santehniyi çakırma geldik şekilli ha? Ya buran yerde buran çöpü buldu mu yana? Çöpü bulmadı. Hamas joyda. Bitti. Narsan sonra yani kırıldım. Ha sorayım sorayım. Ne okuyayım? Ya bu kişi özümüzdü ki benim olarak yapıyorum. 16. 21. konadondan arıza çıkardı. Kanaka arıza? Hamamda bir nasaz bir barak yani. Ha. Şunu tüzatı verdim. Yaşı. Yaşı iş kızsız. Bu yapılar ne gibi engel ediyorsunuz? Öyle siz hikmet eke. Hali yüklenmeyken ben. Üydekilerim 5 yıldan beri menge kız kıdırışadı. Siz mahallanı yakışı bilesiz. Uşak kızını, ota anasını, şu sorakanı kırıldım sizden. Mahayhan, bu ailege 16-21'de kim durardı? Ha 16-21'de özümüzü barna yapam yaşadılar o. Abba, ana. Şu yam esimde yok ha. Demek, Barna Han'ın kızı Gülçehran'a eti yapsın. Şuna ka mı? Gülçehran, Gülçehran. Ondan çıktı. Sizam Gülçehran'a aşık bu kapsız da. Sizam dediğinizde düşünmedim abi. Mahallemizin hamma yigitleri Gülçehran'a aşık bu kapsızken. Kaysi uylanı dediğin yigit tıkaramasayız Gülçehran'a uylanmak için oladı. Şimdi oğlum. Yaş kız mahalleden taşkarı çıkmaydı deyişedi. Demek Gülçehra hanım yakışık kız. Hoş, kalı oturayım için. Oturayım. Tura uğrama. Oturayım, oturayım, oturayım. Şimdi, ne diyeyim mümkün? Gülçehra hanım, anası Barna hanım, şu yerde bizi idare edip mahallemizde işliydiler. Hoş, oteleri bağban. Kalı! Kalı! Topyeliyle! Kim? Karate ihtiyaçıyım ben. Kim? Kim ayıtıyorsunuz? Hatırımı topiyle. Ve oziyle basıyken. He, tinçliyim mi? Çıkıldığımda sokul oğlanı bana bir dakika. Bu mahalle çok acayip. Adamlar mihman dost. Mihman dost değil mihman dost. Her gepler çıksa. Hayran kalır düşman dost. Başka bir ol bilmesin de aymak bol sen cüftlerle sırdı kalır irtası gel mahallede şaşu gel şaşu gel ey şaşu gel mahallede şaşu gel. Köpayadı kümden küm. Yer kim gedir bir gel aysen. Keçesi ya irtala. Bir künden soy bular rosa. Mahallede şoşum gel. Şoşum gel ey şoşum gel. Mahallede şoşum gel. Şoşum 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 gel. Ey mahallede şoşum gel. Düşman dost. Düşman dost. Düşman dost. Düşman dost. Düşman dost. Düşman dost. Düşman dost.
shoo shoo ya,